Nima qilay man endi, man лох bo'lib чмо. Voy. Usha buni, kim bu? Ey, ey, shoshma! To'xta, nega qochasan? Baribir uzoqqa keta olmaysan. Bu bizni joyimiz. Ushladingmi, Qo'lga aka? tushdingmi? To'xta! Oy, oy, oy. Yaqinlashma, otaman. Yaqinlashmalaring. Yaqinlashma dedim. Jin bu? Yo'q. Ey mol. Erkak kishi ham ayol kishini uradimi? Senmi ayol? Erkak kishiga oyoq ko'targan. Kuylading-u qochdim, nima qilay? Qayerdan kirding mashinaga? Katta xolanikidan kirdim. Ey, tushunmadim. Nima deyapsan, ey? Yop og'zingni. Qayerdan kirding deyapman. Osmondan tushdim. Nima edi? Aka, bosib qo'yish kerak buni. O'zidan ketyapti bu. Borib tovug'ingni bosgan uyingga borib. Tushunmadim, nima? Aniqlashtiramiz hozir kim tovuq, kim tovuq emas. Nima deyapsan u? Eshitmadingmi? Qulog'ing tom bitganmi? Kalta yeging kelyaptimi? A few moments later. Yomonsan. Manmi? Nima qilay man endi, man лох bo'lib чмо. Harakatidan keyin tezkor bo'lishga. Suqishim kerak. Uy, o'ynamayman san bilan.